Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Istanbul shahriga, Turkiyaga xush kelibsizlar. Hozirda men sizlarga 25-sentabr soat 14:00 da bizning kitobimizni mana shu yerda prezentatsiyasi qayerda va qay tarzda o'tishini aytib beraman. Demak, birgalikda ushbu videoni tomosha qilishdan boshlaymiz. Bilasizlarki, Istanbul shahrida bir nechta Double Tree by Hilton mehmonxonalari bor. Lekin bizning prezentatsiya aynan SNTP degan joyda bo'ladi. Mana marhamat. Double Tree by Hilton SNTP. Aynan shu yerda. Demak, 25-sentabr kuni kech qolmasdan ro'parasi 14:00 da mana shu mehmonxonaga kelasizlar. Ichkari kiramiz. Iltimos hech kim o'zi bilan avtomat, pulemyot va bomba olib kelmasin. Aks holda mana shu joydan o'ta olmay qolishi mumkin. Demak, ichkari kiramiz. Men eshitganman, aynan Turkiyadagi bizning o'zbekistonlik vatandoshlar hech qachon, hech qayerga kech qolishmas ekan. Iltimos, mana tadbirim ham istisno bo'lmasin. Kitoblar mana shu joyda turadi va kitoblar super arzon narxda sotiladi. Nimaga? Chunki Turkiyaning o'zida mana shu kitoblar nashriyotdan chiqqan va bu degani ularga uni narxiga qo'shilgan transportirovka, rastamoshka, pora, boshqa demak anaqa rasxodlar yo'q degani. Va bu degani bemalol o'zini narxida kitobni shu yerda sotib olishingiz mumkin bo'ladi, lekin kitoblarning soni cheklangan. Ro'parasi 100 ta. Ichkariga kiramiz. Mana shu yerda men vatandoshlarimizni kutib olaman. Shu yerda, demak, taqdimot bo'lib o'tadi. Prezentatsiya mana shu ekranda bo'ladi. Va prezentatsiyamiz juda ham qisqa tarzda bo'ladi. Shundan keyinisi eng asosiy qism. Ya'ni sizlar bilan dildan suhbat va albatta savol-javoblar o'tkaziladi. Aytgancha, eng zo'r savol muallifini kitobimning bir ekzemplari sovg'a tarzida kutmoqda va men o'ylaymanki, xudo xohlasa mana shu tadbirimiz juda ham yaxshi tarzda o'tadi. Chunki bunday prezentatsiya Nyu-Yorkda va O'zbekistonning barcha viloyatlarida, Andijondan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasigacha o'tkazildi va shu kungacha xudoga shukr juda yaxshi tarzda o'tkazildi va Turkiyada ham mana shunday bir barakali bo'ladi degan umiddaman va asosiysi super pozitiv atmosferada. Kelishdikmi? Hurmatli Turkiyada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, barchangizni 25-sentabr soat 14:00 da mana shu Double Tree by Hilton SNTP mehmonxonasida Istanbul shahrida kutib qolaman. Demak, prezentatsiyamda ko'rishguncha.